Amir Avtosavdoda arzonga Cobalt mashinamiz ko'rishingiz mumkin. 2013-yil 2-pozitsiya mexanika korobka 303 ming kilometr masofani bosib o'tgan ekan. Kraska holati yuzaki pardozga 30-40% kraska qilingan ekan. Orqa oldilari but-butun deydilar. Bemalol ko'rsatib, tekshirib olasizlar. Mashina omad choklari chiroyli holatda turibdi. To'rtta diski, to'rtta balon yaxshi holatda. Salon qismlarini ham ko'rsataman. Salonlari ham akkuratniy bo'lib turibdi. Yaxshi chexolga kiydirilgan, ko'yla solingan. 303 ming probeg. Konditsioner abejlari bor. Propan pakeleni uстановka bo'lgan ekan. Orqa ko'rinishida ham go'zal holatda turibdi. Mashina umuman tashqi videoda qirilgan, chizilgan, strashniy AB'da ishlarini ko'rmadim. Chiroyli holatda turibdi. Yurish qismida ham ABO kan, motor korobka hadoylari ham zo'r ekan. 2013-yil 2-pozitsiya mexanika 303 ming yurgan Cobalt mashinamiz. Sizlar mazza qilib minishingiz uchun narxini tortishib $6150 ga tushirib qo'ydi.